Tushimda Alloh bilan gaplashdim. Undan so'radim: "Nega yomon narsalar doim yaxshi insonlarning boshiga keladi?" Alloh qalbimga shuni ilhom qildi: Eng kuchli daraxtlar ham eng kuchli shamollar bilan sinaladi. Har imtihon seni yanayam sabrli, yanayam kuchli qiladi. Yana so'radim: "Nega o'zimni bunchalik yolg'iz his qilyapman?" Alloh qalbimga dediki: "Meni ko'rolmasliging yoningda emasman degani emas. Senga shox tomiringdan ham yaqinroqman. Jimlikda ham sen bilanman." Men yana so'radim: "Har narsa bir kun yaxshilanadimi? Meni taqdir qilgan vaqtim ham seniki emas. Sabr qil. Har qiyinchilik ortidan bir yengillik keladi. Shamollar tugaydi, quyosh yangidan chiqadi." Qo'rqib so'radim: "Bu yuklarni ko'tara olmasam-chi?" Alloh qalbimga huzur berdi. Alloh hech kimga kuchi yetmaydigan yuk bermaydi. Sen zaif bo'lganingda kuchni beradigan menman. Ko'z yoshlarim bilan pichirladim.